bitta guldiroz qarsaylar bo'lsa, Shahrixon ahliga yana bir bor yangi yillar muborak bo'lsin. Barcha yurtdoshlarimizni mana shunday kirib kelayotgan 2020 yili omad baxt xonadonlariga olib kelgan bo'lsinlar. Bizi haqiqiy tashkilotimiz mana shunday Andijon viloyati Shahrixon tumanini mana shunday madaniyat ajoyib ustozimiz jonkuyar fidoyi insonimiz Ravshanbek Rahmonovga tashakkur deb qolamiz. Mana shunday 1 dekabrdan boshlab mana shu sahnamizda jon berib xizmat qilayotgan ajoyib inson. Ustoz joningiz omon bo'lsin. Yaxshi kuningizda doimo xizmatlarda bo'laylik. Ravshanbek Rahmonovga bitta chiroyli guldiroz qarsaylar. Ya'ni Andijon viloyati O'zbek Karset birlashmasini ajoyib xodimi, ajoyib qadrdon ustozimiz, Shahrixon farzandi Dilmurodjon O'sarov omon bo'lsinlar. Albatta mana shunday yurtimizda yaxshi kunlarda doimo xizmat qilish bizlarga nasib aylasinlar. Tantanamizni chiroyli tarzda davom ettirsak-da, davramizga yana Shahrixon farzandi, jonkuyar fidoyi inson, yaxshi kunlaringda xizmat qiladigan ajoyib inson Rahmatjon Karimovni davramizga chiroyli tarzda taklif etib qolamiz. Marhamat. Ana marhamat. Arsa